Mana yana bir xonadonimizda ishlarimiz tugatildi. Farg'onada, So'xda qilingan ishimiz. 330 kvadrat plitka berganmiz bu yerga. Fasadlariga 3D мрамор imizdan, so'qillariga большой скол мокрый dan. Bu ishimizni полный bitishini olganmiz 230 ming so'mdan. Jami 75 million 900 ming so'mga hamma yo'g'i o'zimizdan qilib berdik. Kimga kerak bo'lsa, shunday фасадный, цокольный plitkalar Bunyodkor fasadga murojaat qila olasizlar. O'zbekiston bo'ylab доставка larimiz bor. Ustalarimiz ham bor, O'zbekiston bo'ylab borib qilib berishaveradi. Tunuka fon, fasad, цоколь, hamma sohada ustalarimiz bor. Bemalol murojaat qila olasizlar. Полный bitishini ham qilib bera olamiz. Hamma yo'q o'zimizdan. Mana shu fasad, цоколь larimiz 230 ming so'mdan bitishini qilindi.